yuqori <yukarı> loyiha uchun rustam kollej bitiruvchisi o'z mutaxassisligi bo'yicha qancha pul ishlay olishi mumkinligini o'rganmoqda u quyidagi qiziqarli faktlarni topdi birinchisi basketbol yulduzi Michael jordan shimoliy karolina universitetida geologiya mutaxassisligi bo'yicha tahsil olgan ikkinchisi montana universitetida faqat 3 ta qurilish muhandisligi mutaxassisligi bor edi ularning barchasi bir xil kompaniyada bir xil ish va bir xil maosh olishga mo'ljallangan ekan ya'ni ushbu universitetning bitiruvchilari bir xil kompaniyada bir xil ishda va bir xil maoshda ishlashayotgan ekan ana endi uchinchisi wesle universitetining 35 ta moliya mutaxassisligi bitiruvchilarining 32 ikkitasi yuqori maoshli konsalting ishiga ega qolgan 3 nafari esa ishsiz edi ana endi bizda to'g'ri javobni belgilang deb aytilgan demak biz demak bu yerga e'tibor bersak shimoliy karolina universitetining geologiya mutaxassislari uchun ya'ni mutaxassisliklari uchun daromad ya'ni bu yerda daromad medianasi haqida demak gap ketyapti ya'ni bu yerda daromad o'rtacha qiymatdan qanday bo'ladi ya'ni kattami yoki unga tengmi yoki undan kichikmi ya'ni bu yerda daromad medianasi o'rtacha qiymatdan qanday farq qilishi aytilgan ya'ni katta kichik yoki teng belgisini qo'yishimiz mumkin keling bularni har biri haqida o'ylab ko'raylik masalan birinchisi haqida shimoliy karolina universitetining geologiya mutaxassisliklari uchun o'rtacha ya'ni bu yerda mediana daromad ya'ni o'rta daromad o'rtachadan qanday bo'ladi va bu savol uchun qaysi qiziqarli fakt mos keladi ya'ni ushbu qiziqarli fakt mos keladi basketbol yulduzi maykl jordan shimoliy karolina universitetida geologiya mutaxassisligi bo'yicha tahsil olgan xo'sh ish haqi taqsimoti qanday bo'lishi mumkin demak to'g'ri chiziq chizib olamiz va unda turli xil maoshlarni belgilab chiqamiz demak u taxminan shu ko'rinishga ega bo'ladi demak bizda to'g'ri chiziq va undagi turli maoshlarni belgilaymiz bu yerda 0, ya'ni bu yerda hech qanday maosh olmaydiganlar yoki bu yerda 10 deymiz keling bu yerda 10 deymiz ya'ni bu yerda 10 ming oladiganlar yoki bu yerda 50 deymiz 50 va bu yerda masalan deylik 100 100 deylik 100 deymiz va hokazo ya'ni bu yerda 10 ming dollar 50 ming dollar va hokazo va keyin Michael jordan oyligini ham chizmada tasvirlashimiz kerak right. u taxminan shu yerlarda bo'ladi ya'ni bu yerda de, u demak bu chiziq juda uzun davom etishi mumkin shuning uchun men shu tarzda bo'ldim va Michael jordanning demak oyligi taxminan shu yerlarda aks etadi demak bu yerda biz bo'sh joy qoldirdik ko'rib turibsiz chunki u juda uzoqda ya'ni u aniq yiliga demak 10 millionlab yoki 20 millionlab topgan bo'lishi mumkin shuning uchun oylik maoshi shu yerda bizda joylashdi demak uning oylik maoshi shu yerda bizda joylashdi shunday qilib agar biz barcha maoshlarning gistogrammasini tuzadigan so bo'lsak biz aytishimiz mumkinki masalan shimoliy karolinaning bir guruh bitiruvchilari ellik ming topar ba'zilari esa undanda ko'proq yoki kamroq topishi mumkin biz uni ushbu gistogrammada tasvirlaymiz ya'ni masalan ularning ba'zilari keling bu yerda demak tasvirlaymiz bu yerda demak talabalar ya'ni bitiruvchilarni tasvirlayapman ya'ni ba'zilari ellik ming topar yoki ba'zilari undanda kamroq demak maoshga ishlar yoki undanda kamroq bo'lishi mumkin yoki bizda masalan shu yerlarda ham bo'lishi mumkin yoki ba'zi bir bitiruvchilar ya'ni ushbu universitetning ba'zi bitiruvchilari ellik mingdan ko'proq pul topar yoki masalan ba'zilari yuz ming dollar topar ya'ni yuz ming dollar balki maosh olar yoki undanda kamroq bo'lishi mumkin biz uni shunday tasvirlab olishimiz mumkin ana endi balki kimdir shu yerda ishsiz bo'lishi hum, ono, ham mumkin uni ham keling shu yerda tasvirlab qo'yaylik masalan kimdir ishsiz bo'lishi ham mumkin ya'ni u hech qanday oylik olmaydi va albatta bu yerda Michael jordan bor demak bizda de, bu yerda Michael jordanning demak bu yerda maoshi ham bor demak bu balki bu qiymat balki 10 million dollar balki 20 million dollardir bu holatda demak ushbu jordan nuqtasi chetki nuqta bo'lib qolmoqda demak e'tibor bersak ushbu nuqtalardan ajralib alohida demak chetki nuqta bo'lib qolmoqda demak biz chetki nuqta haqida avvalgi videolarda gaplashib o'tgan edik va bu o'rtacha qiymatga ta'sir qiladi lekin medianaga ta'sir qilmaydi chunki mediana o'rta qiymatdir ya'ni masalan barcha sonlarning ketma ketligini yozib ularni o'rtadagi qiymatini olsak bu bizga medianani beradi biz buni bilamiz va ana endi bu medianaga ta'sir qilmaydi de, deb aytishimiz mumkin shuning uchun bu raqamning qanchalik katta bo'lishi bizga muhim emas shunday qilib karolina universiteti bitiruvchilari uchun o'rta daromad o'rtacha qiymatdan past bo'ladi ya'ni bu yerda bizdagi jordanning ushbu oyligi ya'ni nuqtasi bizdagi medianaga o'z ta'sirini ko'rsatmaydi ammo bu yerda o'rta qiymat bizda demak o'ngroqqa siljiydi ya'ni bu o'nroqqa siljishiga sabab bo'lar ekan shuning uchun bizda demak bitiruvchilar uchun o'rta daromad o'rtacha qiymatdan past bo'ladi ya'ni bu yerda o'rta daromad o'rtachadan past bo'ladi bu yerda kichik qiymat ya'ni kichik bu yerda tengsizlik belgisini qo'yib qo'yaman ana endi biz keyingisiga o'tamiz keyingisida montana shtatidagi qurilish muhandisligi bo'yicha mutaxassislar uchun daromad o'rtachadan qanday bo'ladi deyilgan va uni biz demak fakt qiziqarli faktini o'qiydigan bo'lsak mantana universitetida faqat uchta qurilish muhandisligi ya'ni muhandisligi mutaxassisligi bor edi ularning barchasi bir xil kompaniyada bir xil ish va bir xil maosh olishga mo'ljallangan edi demak ularning uch nafarida ham demak uch nafarida ham bitiruvchilar ellik ming dollar oladi deb hisoblashimiz de, mumkin shuning uchun biz uni o'rtacha qiymatini agar hisoblaydigan bo'lsak bu yerda masalan o'rtacha qiymatini biz topadigan bo'lsak u qanday bo'ladi taxminan masalan ularni ellik ming deb demak ish haqini ellik ming deb oladigan bo'lsak bu yerda uchta ellikni biz bir biriga qo'shamiz demak bu yerda de, biz uchta ellik mingni bir biriga qo'shishimiz mumkin va uni demak biz ellikka bo'lamiz ya'ni biz uni taqsim deymiz ellikka bo'lamiz va bizda javob ellik hosil bo'ladi ya'ni ellikning o'zi bizda hosil bo'ladi agar medianani hisoblasak maoshlarni tartib bilan joylashtiramiz va o'rtasini olamiz va bu ham ellikka teng bo'ladi masalan bu yerda ellik ellik ming va ellik ming ya'ni biz medianani ko'rib o'tyapmiz va bu yerda o'rta qiymatni olsam ham men baribir ellikni olaveraman ana endi demak mediana o'rtachaga teng bo'lib qolyapti ya'ni bu yerda men teng belgisini qo'yishim mumkin ya'ni bu yerda men teng bo'ladi deb aytishim mumkin ana endi mendagi oxirgi savol bu veslin universitetidagi moliya mutaxassisligi uchun daromad o'rtachadan qanday bo'ladi ya'ni kattami tengmi yoki kichikmi buni ham biz demak chizib olishimiz mumkin masalan u qanday bo'ladi masalan deylik ushbu to'g'ri chiziqni chizib olaman va bu yerda menda 0, ya'ni ishlamaydiganlar bu yerda esa menda 50, 50 deb yozib qo'yaman va bu yerda esa masalan menda 100 ka bor ya'ni 100 ming mavjud demak hozir bizda maykl jordan holatiga o'xshash uchta chetga qiymat hosil bo'ladi ya'ni bu yerda menda uchta odam ishlamaydi ya'ni uchta uch nafar ishsiz mavjud va bu yerda o'ttiz ikkitasi yuqori maoshli konsalting ishiga ega ya'ni u masalan bu yerlarda bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n o'n bir o'n ikki o'n uch o'n to'rt o'n besh o'n olti o'n yetti o'n sakkiz o'n to'qqiz yigirma va hokazo demak biz bu yerda o'ttiz ikkita nuqtani kiritishimiz mumkin ya'ni ularning oylik maoshi ancha yuqorida va bu yerda uch nafari bizda ishsiz ekan ya'ni bular xuddi maykl jordan holatiga o'xshab chetki nuqtalar hisoblanadi ana endi ular medianaga ta'sir qilmaydi demak xuddi yuqoridagi kabi bizda u medianaga o'z ta'sirini ko'rsatmaydi ya'ni ushbu uchta nuqta lekin u o'rtacha qiymatni pastga tortadi ya'ni o'rtacha qiymatni chap tomonga siljishiga majbur qiladi shuning uchun men shunday de deyishim mumkin ushbu universitetdagi moliya muhandisligi uchun ya'ni ushbu universitetdagi moliya mutaxassisligi uchun daromad o'rtachadan ya'ni bu yerda mediana daromad ya'ni o'rta daromad haqida gap ketyapti o'rta daromad o'rtacha qiymatdan bizda katta bo'ladi ya'ni bizda mediani o'zgarmas bo'lganligi uchun u katta holatini saqlab turaveradi va bizdagi o'rta qiymat esa demak kichiklashishi mumkin bo'ladi